Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda Trampning 100 kuni, olqish va tanqidlar. Amerikada qurol savdosi sustlashgan. Nega? Mobil salom. Green Card lotereyasi natijalari e'lon qilindi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Shohrux Hamroh. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Donald Trampning Oq uydagi birinchi 100 kuni qanday kechdi? Berilayotgan baholar turlicha. Franklin Roosevelt davridagi buyuk depressiya kunlaridan beri davlat rahbarlarining dastlabki 100 kuniga baho berish an'anaga aylangan. Aynan dastlabki 3 oyda yangi saylangan prezident va'dalarini bajarishga harakat qiladi. Donald Trump Washingtondagi ish faoliyatining 100 kunligini Pensilvaniyada tarafdorlari davrasida nishonladi. Birga o'tkazgan ajoyib kunlarimizni nishonlash va oldimizda turgan buyuk kurashlarga tayyorlanish uchun yig'ildik. Har bir ishda biz g'olib chiqamiz. 100 kun ichida Trump tarafdorlariga xush keladigan bir qator farmonlarni imzoladi. Ammo ayrim muhim masalalarni Kongressdan o'tkaza olmadi. Masalan, tibbiy sug'urtaga oid islohotni. Respublikachilar umuman olganda prezident tarafida, Senatdagi ko'pchilik yetakchisi Mitch McConnell ham. Suriyadagi hujum, Afg'oniston bunkerlariga tashlangan bomba menga ma'qul keldi. Faol tashqi siyosat ham. Lekin oldin ham aytganimdek, prezident tweetlarining ishqibozi emasman. Demokratlar uchun esa Tramp norozilik va qarshiliklar manbai bo'ldi. Bu narsa davom etadi, deydi Senatdagi demokratlar sardori Chuck Schumer. Prezidentning mening yo'lim yoki katta ko'cha degan qarashi uning 100 kunlik faoliyati davomida biror arzirli narsa qilmaganini ko'rsatadi. Yuz kunlikka baho berish an'anasi Franklin Roosevelt davridan boshlangan. U 1933 yil buyuk tushkunlik paytida hokimiyatga kelgan edi. Respublikachilar Ronald Reagan va George Bush, hamda demokratlardan John Kennedy va Bill Clinton dastlabki oylardagi muvaffaqiyatsizligini keyinroq yenga olgan. Trump obro'sini tiklash uchun hali ko'p ter to'kishi kerak, deydi tahlilchi William Galston. G'alaba g'alabani, muvaffaqiyatsizlik esa yangi muvaffaqiyatsizlikni keltirib chiqaradi. Zaifligingizni ko'rsatib qo'ysangiz, dushmanlaringiz hujumni yanada kuchaytiradi va do'stlaringiz sizdan o'zini olib qochishi mumkin. Tarixchi Norton Smithga ko'ra, prezidentlar odatda dastlabki oylarda ko'proq ta'sirchan kuchga ega bo'ladi. Zamonaviy prezidentlar uchun eng katta xavf bu ortiqcha diqqat markazida bo'lish. Qaysidir bir ishni qilgani yoki qilmagani uchun emas, balki Oq uy matbuotda eng ko'p yoritilishi tufayli. Thank you, God bless you. Thank you. Roosevelt, Kennedy va Reagan kabi prezidentlar vaqt o'tib tarafdorlari sonini oshirishga muvaffaq bo'lgan. Tramp oldidagi eng qiyin vazifa shu bo'lsa ajab emas. Jim Malone, Behzod Muhammadiy, Washington. Prezident Tramp yaqinda AQSh qurol uyushmasida so'zladi. Oxirgi marta u yerda davlat rahbari 1983 yilda nutq qilgan edi. Ronald Reagan o'shanda amerikaliklar qurolga egalik qilish huquqiga ega va bu uzviy huquq deya bong urgan. Tramp ham bu bayonotni takrorladi. Donald Trump. Prezident qurol uyushmasida juda iliq kutib olindi. Bu tashkilot qurolga egalik huquqining asosiy targ'ibotchisi. O'tgan 8 yil davomida hukumat bu erkinlik himoyasi uchun hech narsa demadi va qilmadi.
Endi esa Oq uyda yaqin homiy va do'stga egasiz. Trampning prezidentlikka saylanishida bu uyushma ulkan moliyaviy hissa qo'shgan, shuningdek, siyosiy targ'ibot olib borgan. Qurol sotib olish uchun fuqaro qator tekshiruvlardan o'tadi. Federal qidiruv byurosi bu jarayonni nazorat qiladi. Ariza berayotganlar kamaygan. Chunki qurolga egalik qilish huquqi bekor qilinayotgani yoki cheklanayotgani yo'q. So'nggi payt qurol savdosi kamaygani yaxshi deydi faollar, lekin nazoratni oshirish kerak. Mamlakatimizda qurol juda ko'p. Son jihatdan, unga egalik jihatdan odamdan ham qurol ko'p tek tuyuladi. Qurol bizneslariga ko'ra mahsulot faqat ruxsatnomaga ega fuqarolarga sotiladi. Shaxsiy himoya yoki ovchilik uchun olasiz. Tekshiruvdan o'tmasangiz huquqqa ega emassiz. Biroq qurol yarmarkalari va internetda ham sotib olayotganlar ko'p deya eslatadi Kris Braun, qurolli jinoyatlarga qarshi kurashuvchi tashkilot rahbari. Xuddi aeroportda terroristlar uchun alohida yo'lak ochib qo'ygandiksiz. Qurolli jinoyatlarda aqsh bo'ylab har yili 32 mingdan oshiq odam halok bo'ladi. Kris Braunning tashkilotiga Oq uyda ishlab, bu masalani yaqindan o'rgangan odamlar asos solgan. Xususan 1981-yilda prezident Reagan o'qqa tutilganida jarohatlangan rasmiy. 2000-yilda chiqqan kitobida Tramp qurolga egalikni nazorat qilish kerak deya yozgan. Ayrim turlarini man etishni taklif qilgan. Ammo Oq uy uchun kurashayotgan paytida cheklovlarni tinimsiz qoraladi. Demokratlarni huquqbuzarlar deya targ'ib qildi. Bosh qomus qurolga ruxsat beradi. Qurol bozorida talab pasaygani yoki oshgani haqida yil oxirida xulosa qilish mumkin. Yangi yil oldidan bozor qiziydi yoki qizimaydi. Qurol sotuvchilari o'tgan yilgi daromaddan rozi emas. O'tgan yilda 27 million odam qurol uchun ruxsat so'ragan. Barak Obama prezidentligi davrida arizalar soni 2 baravar oshgan. AQSh prezidenti fikricha ta'lim sohasi shtatlar, mahalliy hukumatlar iznida bo'lishi lozim. Federal hukumat aralashmasin deydi u. Donald Tramp ta'lim vazirligiga shtat va mahalliy hukumatlar ishiga xalaqit beruvchi federal qoidalarni aniqlashni va bekor qilishni buyurdi. Maqsad ta'lim boshqaruviga Vashingtonning aralashuvini cheklash. Oq uyda o'tgan tadbirda prezident Tramp ta'limga oid yangi farmonga imzo chekdi. Unga ko'ra 300 kun ichida davlat maktablarini boshqarishga oid keraksiz federal qonun qoidalar aniqlanib, ularni bekor qilish choralari ko'riladi. Bugun men imzolayotgan farmon mahalliy nazoratni qayta tiklash yo'lida muhim qadam. Prezidentning aytishicha, avvalgi rahbarlar shtat va maktablarga ko'p zug'um o'tkazgan. But we know that local mahalliy jamoalar nima qilishni yaxshi biladi. Ota-onalar va o'qituvchilar bolalar muvaffaqiyati uchun o'zlari qaror bersin. AQSh rahbari avvalroq federal agentliklardan tugatilishi kerak bo'lgan dasturlar ro'yxatini tuzishni talab qiluvchi farmonga ham imzo chekkan edi. Yangi qaror ta'lim vazirligi hajmini qisqartirib, idoraning sobiq prezident Barak Obama davrida kengaytirilgan ayrim vakolatlarini ham kamaytiradi. Ta'lim vaziri Betsi DeVos o'zgarishlarni yoqlaydi. Har bir shtat va maktabning muammosi har xil. Har bir talaba uchun zarur yordam ham. Yechimlarimiz talabalarimiz kabi rang-barang bo'lishi kerak. Obama ma'muriyati dini, irqi, jinsi va kimligidan qat'i nazar, talabalarga qarshi diskriminatsiyaning oldini olish uchun barcha shtatlarda bir xil ta'lim va baholash standartlarini joriy qilgan edi. Greg Flakus, Behzod Muhammadi, Washington. Har yili dunyo bo'ylab millionlab odamlar AQShda doimiy yashash va ishlash huquqini qo'lga kiritish uchun Green Card lotereyasini o'ynaydi. Ayni damda 14 million kishi natijani bilishga oshiqmoqda. Ular orasidan 50 ming odamga viza nasib etadi. Bostondan hamkasbim Navbahor Imamova.
Rahmat Shohruh, Qo'shma Shtatlardan mobil salom. Haqiqatan ham agar bu mamlakatda doimiy yashash va ishlash imkoniyatini beruvchi green karta olaman degan niyatda lotereya o'ynagan bo'lsangiz, o'tgan yili kuzda uning natijasini biladigan vaqt keldi. Davlat departamentining maxsus saytiga kirib bilishingiz mumkin. Facebookda linkni berganmiz, sahifamizda turibdi, hozir ham ekranda ko'rib turibsiz. U yerga kirib sizga o'sha paytda berilgan kodni terasiz, familiyangizni yozasiz, shuningdek tug'ilgan yilingizni berishingiz kerak. Sizga keyin yutgan yutmaganingiz haqida ma'lumot beriladi. Yutgan bo'lsangiz tabriklaymiz. Keyingi qadamlar haqida ma'lumot olayotgan bo'lishingiz kerak. Avvalo mamlakatingizdagi AQSh konsuliga murojaat qilishingiz kerak. Yutmagan bo'lsangiz afsus, lekin kelasi safar yana agar xohlasangiz harakat qilib ko'rishingiz mumkin. Amerika hayoti, bu yerdagi tirikchilik quvonchlari va tashvishlari haqida biz azaldan ko'plab ma'lumotlar berib kelamiz. Ko'rsatuvlarimiz, vatandoshlar hayoti haqidagi lavhalarimiz bir dunyo saytimizga kirib vatandosh yoki green karta deb qidirsangiz ko'plab informatsiya bilan tanishasiz. Oddiy savollar bo'lsa javoblarni u yerdan qidirish mumkin, lekin agar yana biror bir yangi konkret savollar bo'lsa yozing, biz ularga javob berishga harakat qilamiz. Amerikaga borsam tanishlarim, do'stlarim yo'q. Kim menga yordam berishi mumkin? Qayerda yashayman, qanday ish topaman, qayerda o'qiyman deya xavotirga tushayotgan bo'lsangiz, bular hammasi tabiiy. Qancha do'stingiz, tanishingiz bo'lishidan qat'iy nazar, bu mamlakatga kelganingizdan keyin hayotni noldan boshlaysiz. Mehnatdan qochmaydigan, bilim olishdan charchamaydigan, yangi hunar o'rganishdan erinmaydigan odam bo'lsangiz, bu haqiqatan ham imkoniyatlar mamlakati, lekin Amerika har doim aytamiz, jannat. Emas, xullas sinovlarga tayyor turing va boya aytganimdek saytimizda, YouTube'dagi kanalimizda, Facebook'dagi video sahifamizda vatandoshlaringiz boshdan kechirgan voqealar, qiyinchiliklar, ular erishgan yutuqlar haqida ko'plab materiallarimiz bor, ular bilan tanishasiz degan umiddamiz. Hozircha shu. Bostondan men Navbahor Imomova. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Xalqaro hayot dushanbadan jumaga qadar siz uchun saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Suriya zamonamizning eng katta gumanitar ofati bilan yuzlashmoqda. Boy davlatlar global o'sishni dolzarb ustuvor masala deb belgiladi. G'arbiy yarim sharda eng uzoq davom etgan mojaroga yakun yasalgan ko'rinadi. Sizning xizmatingizdamiz. Tomosha qilib boring. Wyoming shtatida Navruz bayrami. Washingtonda kinofestival. 80 ta kartina. Uyali telefon taqiqlangan shaharda bo'lamiz. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Amerika manzaralari ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Wyoming shtatida Markaziy Osiyodan ko'plab talabalar bor. Ular har yili mahalliy universitetda Navruz bayramini nishonlashadi. Navruz ortda qolgan bo'lsa-da, bu safargi bayram universitet ahli va mahalliy aholini Markaziy Osiyo madaniyati, tarixi va an'analari bilan tanishtirish uchun bir imkoniyat. Hamkasbi Modil Ro'zaliyev tadbirda qatnashish uchun olis Wyoming tomon yo'l oldi. Albatta 5272 kilometrni piyoda bosib o'tganim yo'q, ammo yo'l oson kechmadi. Avval saharda Washingtondan Colorado shtatining Denver shahriga 3 soat uchdim. So'ng u yerdan meni o'zbekistonlik talaba Timur Ibragimov kutib olib, yana 2,5 soat qo'shni Wyomingcha mashinada yurdik. Yo'lda qor hali erimagan tog'li joylardan o'tdik. Wyoming universiteti Laramie shahrida joylashgan. Aholisi atigi 30 ming odamdan iborat. Uni talabalar shaharchasi deb atasa ham bo'ladi. Chunki yarmini talabalar tashkil etadi. To'g'risi, shaharni aylanishga vaqt bo'lmadi. Universitetda bayramga tayyorgarlik avjida edi. Markaziy Osiyolik talabalar uyushmasi uning prezidenti, O'zbekistonlik Dilnoza Xosilovaning shijoati tufayli har yili homiy topib, chiroyli bayram uyushtirishga muvaffaq bo'ladi. Dilnoza shu universitetda ta'lim sohasida avval magistraturada o'qidi, hozir doktorlik darajasini yoqlayapti. Mana Navruzni 4 yildan beri qilib boramiz. Xohlasa O'zbekistonni
urf-odatlarini, O'rta Osiyoning urf-odatlarini targ'ibot qilishga harakat qilaman, chunki odamlar juda ham qiziqishadi, qatnashadi deb so'rashadi juda ham. Keyin Navro'zimiz bizlarniki baribir yangi yil, yangi qanaqadir quvonch olib kelganligi uchun bu yerdagi Wyomingdagi odamlarga ko'proq o'rgatishga, ko'rsatishga harakat qilamiz, chunki ular qiziqishadi. Ular dunyoga borishmagan, dunyoni ko'p chekkalariga, joylariga ko'rishmagan. O'shancha O'zbekistonimiz Samarqand, Buxoro joylariga borishsin deb ko'proq ularga ma'lumotlar o'tkazamiz, ko'proq spikerlar chaqiramiz. Mana o'tgan yili Zulay Rajabova kelib ketdilar, bizaga kelib, O'zbekiston O'rta Osiyo haqida gapirib keldilar. Universitetda Qozog'iston, Tojikiston, Turkmanistondan ham talabalar bor. Ilmgoh yaqinda Toshkentdagi iqtisodiyot universiteti bilan hamkorlik va almashinuv dasturlari bo'yicha bitim imzoladi. Har yili o'tkaziladigan Navro'z bayrami tufayli odatda hatto qo'shni shtatga sayohat qilmaydigan Wyominglar uzoq Markaziy Osiyo haqida tushuncha va tasavvurga ega bo'ladi. I am teaching German in the culture. Universitetdagi madaniy almashinuv dasturi doirasida nemis tilidan dars beraman. Dilnoza menga shu dasturda ishtirok etishni tavsiya qilgandi. O'g'lim Felix bilan Navro'zni nishonlash uchun bu yerga keldik. Markaziy Osiyoliklar yaxshi odamlar, qo'li shirin, chiroyli kiyinishadi. Markaziy Osiyodan ko'plab samimiy va qiziqarli insonlarni uchratdim. Quyosh ur o'lkam elga. Tadbir shu atrofda yashaydigan o'zbekistonliklar uchun vatanga virtual holatda qaytishga yaxshi imkoniyat. ...2004-yilda kelganmiz viza bilan. Keyin 2010-yilda oilam olib keldim Green Card asosida. Hozirgi kunda shu yerda yashab, nima deydi? Tirikchilik qurilish kompaniyasida ishlayman. Bayramda ko'plab qiziqarli dasturlar ijro etildi. Nyu-Jersida yashovchi raqqosa Zamira Salim o'z ijodi va chiroyli raqs liboslari bilan hammani lol qoldirdi. Mehmonlar nyu-yorklik yosh xonanda Xurshid Avazov ijrosida tor sadolarni ilk bor tingladi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Kaliforniyada yashovchi taniqli doirachi Abbos Qosimov esa chanqovuz, qayroq, doira va riq yordamida tomoshabinlarni o'ynatib yubordi. Shu kecha tadbirda O'zbekistondan 1993-yilda chaqaloqligida Amerikaga olib ketilgan bir yigit bilan tanishib qoldim. I was born in Guliston, Uzbekistan and O'zbekistonning Guliston shahrida tug'ilganman. Hujjatlarimda oilada 5 farzandning kenjasi bo'lganimni bilaman. Tug'ilganimdan 2 oy o'tgach, meni bolalar uyiga qo'yib kelishdi. U yerda 1.5 yil o'tkazgach, Gulchehra ismli ayol meni boqib oldi. Ammo men kasalman dedim. Menga yaxshi tibbiy qarov lozim edi. Bu ayol meni Moskvaga olib bordi. U yerda esa meni hozirgi ota-onam boqib olib, Amerikaga keltirdi. Asl ismim Shahlo Ergashova. Meni tuqqan onamning ismi Marhabo ekan. Otam Ergashov. Bundan boshqa ma'lumotga ega emasman. O'zbekistonga borishni juda ham istayman. O'z ota-onamga gapim shuki, men hayotman. Ular meni o'lib ketgan deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, hayotim yaxshi, mehr ko'rdim, sog'ayib ketganman. Sizlardan minnatdorman va sizlarni sevaman. O'zbekistonga borishni juda xohlayman. Hayotdagi asosiy maqsadim ham shu.
qayerdan kelganimni, kim ekanimni, tariximni bilmoqchiman. Birinchi uyimni topmoqchiman. Tadbirdan so'ng tunda yo'lga chiqib, kelgan marshrutim bilan saharda Washingtonga qaytdim. Odil Rozaliyev, Wyoming shtatining Laramie shahridan Amerika ovozi televideniyasi uchun. Los-Anjeles AQShning eng yirik shaharlaridan biri. 4 millionga yaqin aholiga ega. 25 yil oldin bu yerda oq tanli politsiyachilar qora tanli haydovchini o'ldirgan. Shaharda katta to'polon boshlanib ketgan, bir necha kun davom etgan g'alayonda ko'plab odamlar jarohat olgan. Irqiy nizo tinchishi uchun uzoq vaqt ketgan. Politsiyachilar qora tanli fuqaroni urgani aks etgan video va bu zobitlarga ayblov qo'yilmagani jamoatchilikni g'azabga to'ldirgan. To'polonlarda 60 dan oshiq kishi halok bo'lgan, mingdan ziyod fuqaro jarohatlangan. Shahar 1 milliard dollarga teng moddiy zarar ko'rgan. 1965-yilda ham shunday voqealar yuz bergan. 27 yil o'tib yana o'sha irqiy kelishmovchiliklar. Irqchilik haqiqat ekani aniq edi, lekin videolar qattiq ta'sir qilgan. Biz to'polonlarni tinchitishga harakat qilganmiz, lekin politsiya boshqarmasi bunday sinovlarga tayyor emas edi. Federal idoralar yordamga kelgan. Nahotki shunday nafrat ichida yashayapmiz deya dahshatga tushganmiz. Ayrimlar umuman ajablanmagan. Tengsizlik va umidsizlik. Bu axir oydek ravshan edi. Tengsizlik jamiyatni zaiflashtiradi. Kamsitishlar, e'tiborsizlik, umidsizlik ummonida yashash zulmat degani. Moddiy zararni qoplash uchun ko'p vaqt ketmadi. Lekin politsiyaga nisbatan ishonchni tiklash, odamlarni murosaga undash va barqarorlikni ta'minlash juda qiyin. Maktabni bitirmay egri yo'llarga kirib ketayotgan yoshlar ko'p. Jinoyatchilik darajasi hamon yuqori. Qamalayotganlar talay. Ishsizlik va jinoyat ko'lami ayrim tumanlarda hali ham keng. Avlodma-avlod mana shunday balolarga guvohmiz. Xushxabar shuki, Los-Anjeles ahli vaziyatni tuzatishga bel bog'lagan, yutuqlar ham bor. Irqiy zo'ravonliklar oldingidek keng ko'lamda emas. Politsiya va jamoatchilik shunday fikrda. Ortga qaytish yo'q. Irqchilik va tengsizlik hammaga birdek zarar. Mayko Salivan, Shohruh Hamro, Washington. Film Fest 31 yildan beri AQSh poytaxtida o'tadigan kino festival. Jiddiy mavzularni yoritgan badiiy va hujjatli kartinalar ko'z-ko'z qilinadi. Bu safar 80 film tanlangan. Washington siyosiy madaniy markaz. Bu yerda har bir mavzu siyosat bilan bog'liq. Dunyoning qay burchagidan kelgan bo'lmasin, kartinaning mohiyatiga siyosiy ko'z bilan qaraladi. Tony Gittins kinofestival asoschisi va uning bosh tashkilotchisi Amerika ovozida bo'ldi. Bu yilgi filmlar Oq uydagi yangi rahbar yuritayotgan siyosat va uning oqibatlariga nazar tashlaydi. Masalan, immigratsiya va muhojirlar, ma'rif va ta'lim, matbuot erkinligi, ish va tirikchilik, siyosat va lo'ttibozlik. Filmlar shu haqda. Ular orasida Kanada kino ustasi Fred Peabody ishlagan Yolg'onchi hukumat degan asar bor. Kartina erkin, mustaqil jurnalistika tarixini tahlil qiladi. Haqiqatni bilish naqadar qiyin jarayon ekanini yoritadi. Demokratiya qanchalik murakkab tuzum ekanini uqtiradi. There's only two types of reporters. There's those who care and those who don't. Most of them don't care. Yana bir asar yaxshi pochtachi deb nomlangan bolgar hujjatli filmi Tanislav Xristov ijodi namunasi. Kichik bir shahar hayoti haqida. Suriyadan kelayotgan qochqinlar uning tinchligini buza boshlaydi. Ularni kiritasizmi yoki haydaysizmi? Yevropa va Amerikada yangrayotgan savollarga mana shu shahar misolida javob olasiz. Festivaldagi bir necha filmlar ijtimoiy madaniy jihatdan yakkalanib qolgan odamlarga ham nazar tashlaydi. Olis orollardagi jamoalardan tortib, zich aholi orasida yashayotgan ajnabiylargacha. To'y degan kartina pokistonlik muhojirlarning Fransiyadagi turmushi, xususan oilaviy masalalari haqida. Qizingiz begona elat va din vakilini tanlasa nima qilasiz?
Картина бір ойлы баштан кечерген вақиаларны акс еттірады. Инсон деп номланген фильм есі Ян Артус Бертран томонадан ишленген. Odam va borliq, tabiat va mavjudotlar orasidagi aloqa va tobelikni muhokama qiladi. Kinematografiya jihatdan eng yetuk kartina bu deydi festivaldagi har bir asarni ko'rib chiqqan san'atshunoslar. Bu hujjatli filmdagi har bir ko'rinish xilma-xillik bilan bo'yalgan. Dunyo, kurrai zamin, atrof muhit, odamlar talabi, iqtisod, manfaatlar. Bir tomondan insonlar har xil, lekin yaqinroq nazar tashlasangiz, bir-birimizni yaxshiroq tinglasak bilasizki, istak va niyat bir. Toni Gittensning aytishicha, tomosha qilishga arzigulik asarlar juda ko'p. Festivalda ko'rsatilayotgan filmlarning ko'pi allaqachon katta ekranda, qolganlari esa muxlis izlamoqda va ularni kutmoqda. Penelope Pulu, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun. Qo'shma Shtatlarda Wi-Fi, simsiz internet har yerda ham uchramaydi. Qishloq joylarda misol ba'zida kabelsiz internet topa olmaysiz. G'arbiy Virginiyadagi Green Bank shahrida jahondagi eng katta radio teleskop joylashgan va shu sababli elektromagnit to'lqinlarni hosil qiladigan har qanday texnologiya, jumladan Wi-Fi man qilingan. Hatto mikroto'lqinli jihozlarni ishlatish ham mumkin emas. Green Bank shahriga kirib borayotib, manzilni eskicha yo'l bilan qidirasiz. Xarita va yo'l belgilariga qaraysiz, chunki G'arbiy Virginiyadagi bu shaharga yaqinlashganingiz zahoti elektron navigator ishlamay qoladi. Bir soatda ikkita cherkov, bitta maktab, kutubxona va jahondagi eng katta radio teleskopi bor bu shaharning. Sherry Chestnut Green Bankdagi eng katta do'konni yuritadi. Shu yerda tug'ilib o'sgan. Ha, biz shunaqamiz. Ba'zilar bizni o'tmishda yashaydi deb aytadi. Unda emas, hayotimiz shu, doim shunday bo'lgan deydi u. Do'kon devoridagi eski telefon hanuz ishlab turibdi. Hello Trent, this is Sherry, can I help you? Simsiz internet yo'q bu yerda. Green Bankdagi hayot 1950-yillarni eslatadi. 33 000 km kvadrat hududda sas chiqmaydi. Mobil aloqa taqiqlangan. Mahalla aholi bunga ko'nikib ketgan. Shahardagi avtomat telefonlar kifoya ularga. Teleskop ishiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan zaif bir signalni ham ilg'ayman. Jon Bozerman texnik mirshab vazifasini o'taydi. Man qilingan to'lqinni sezgani zahoti manbani qidirib topadi. Teleskop xodimlari maxsus xonalarda ishlaydiki, bu xonalarga ham elektromagnit to'lqinlar kirmaydi. Bu olimlarning vazifasi tashqi omillar radio teleskop faoliyatiga ta'sir qilmasligini ta'minlash. Haftada bir marta ta'mirlash ishlari bo'lgan kuni ayrim taqiqlangan vositalar teleskop yaqiniga yo'latiladi. Amerika ovozi jamoasi ana shunday kunda shaharga kirdi. Teleskop shu qadar nozikki, koinotdagi ovozlarni ilg'aydi. Yulduzlar, galaktikalarni tinglaymiz. Hali o'zga sivilizatsiyalardan xabar olganimizcha yo'q. Mahalliy aholining olimlarga hurmati baland. Simsiz internetsiz ham yashayveramiz, deydi ular. Yuzma-yuz ko'rishganga, sayohat qilganga nima yetsin? Kompyuter ro'parasida mixlanib o'tirgandan afzal-ku, deydi Sherry. Aholi xabarlarni gazeta jurnallardan o'qib boradi. Telefon raqami kerak bo'lsa, eski paytlardagi kabi telefon kitoblardan qidirishadi. Facebookda o'tirish o'rniga odamlar yuzma-yuz gurung qiladi. Lesya Bakalet, Sergey Sokolov, Nasiba Tohir. Soxta xabarlar jurnalistikada katta muammo. Islomiy davlat to'dasi Afg'onistonda haqiqatda zaiflashganmi? Shinjonda musulmon ismlar taqiqlanmoqda. O'zbekistonning ichki va tashqi siyosatidagi o'zgarishlar. Bu mavzularni veb-saytimizda, radio va televizion dasturlarimizda yoritib boryapmiz. Tinglab, tomosha qiling. Eng ezgu tilaklar bilan Washingtondan men, Shohruh Hamro. Yaxshi dam oling.